Eleqala tumani Bo'ston shahridagi Toshkent mahallasidagi xonadonlarning birida to'y bo'lsa, mahallaning otinoylari, faol ayollari, nafaqadagi nur yuzli onaxonlar, kelinlari va qizlarini oldiga solib, to'y marosimi bo'layotgan xonadonga borib xizmat qilishadi. Onaxonlarimiz yosh kelin kuyovlar uchun tikiladigan momolarimizdan qolgan milliy quroqlarni birgalikda tikadilar. Yoshlarga pandu nasihatlar qiladilar. O'zi azaldan mahallaning nuroniy otaxon va onaxonlari mahalla ahliga barcha masallarda yo'l yo'riq maslahatlar berganlar. Shu ma'noda aytish mumkinki, mahalla mazmun va mohiyatiga ko'ra xalqimizning milliy qadriyatlari, urf-odatlari ulug'lanadigan o'ziga xos tarbiya va ma'naviyat beshigi hisoblanadi. Ana shu beshikni tebratib kelayotgan qadimiy urf-odatlar va an'analarimizni mahallada davom ettirib, mahallaning tinch va farovon bo'lishiga hissa qo'shayotgan otinoylar, faol ayollarga kuni kecha mahalla raisi va xotin-qizlar faoli o'z minnatdorchiliklarini bildirib, ularni oz bo'lsa ham rag'batlantirdilar. Ayollar bu ishlar har bir mahallada to'qilib o'sgan va istiqomat qilayotgan insonning burchi ekanligini, ana shu burchga hamisha sodiq ekanliklarini aytdilar. Chunki mahalla odamlarning o'y-fikrlari, orzu-istaklar va manfaatlarini qo'llab-quvvatlaydigan, barcha ezgu va xayrli ishlarga tamal toshi qo'yiladigan maskandir. Shunday ekan, uni hamisha qadrlash, tinch va farovon, obod va ko'rkam bo'lishini ta'minlash barchamizning burchi. Toshkent mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi va ana shu burchni astoydil bajara olayotganlar bugun mahalla mas'ullari yordami bilan orzu istaklarini amalga oshirishmoqda. Ulardan biri Jadira Karimova va Maqsuda Allabergenovalardir. Jadira Karimova bugun davlatimiz tomonidan ayol qizlarga qaratilgan e'tibor, yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda go'zallik saloni tashkil qilib, ko'plab shogirdlar tayyorlamoqda. Shuningdek, qizlarning bandligini ta'minlashga ham erishgan. Maqsuda Allabergenova esa bugun tumandagi mijozlari ko'p, kiyimlarni bir-biridan chiroyli va sifatli tikib tayyorlaydigan tikuvchilardan biridir. Yaqinda Toshkent mahalla fuqarolar yig'ini xotin-qizlar faoli Shoira Davletovaga tikuvchilik faoliyatini kengaytirish niyati borligini aytib, bu bo'yicha maslahat so'ragan va xotin-qizlar faoli maslahati mahallaning hokim yordamchisi tavsiyanomasiga asosan imtiyozli kredit olib, bugun kelinlar sarposi uchun bir-biridan chiroyli liboslar tikib moqda. Xotin qizlar qo'mitasi Shoira opaga murojaat qilib, 30 million kredit olib, shu kredit asosida tikuvchilik faoliyatimni boshladim. Hozirgi kunda kelinlarimizga, xonadonlariga, liboslariga, sarpolariga tikuvchilik asosida boshlab faoliyat qilib, tikib boryapman. Shogirdlarimiz, ishchilarimiz asosida, yordamchi ko'mak asosida birgalikda bir jamoa bo'lib ishlayapmiz. Kelgusida faoliyatimni yanada kengaytirish rejamda bor. Ayollar daftariga Toshkent mahallasida istiqomat qiluvchi 105 nafar ehtiyojmand xotin-qizlar kiritilgan bo'lib, ularning 10 nafariga ana shunday tarzda imtiyozli kredit ajratilgan bo'lsa, boshqa 5 ta toifa bo'yicha daftarga kiritilgan ayollarimizga moddiy yordamlar ajratilmoqda. Ajratilgan moddiy yordamlarni haqiqiy egalarga yetib borishini ta'minlash, yurtimizda ayol-qizlarga qaratilgan e'tiborni mahallamiz ayol-qizlarga to'liq yetkazish bizning asosiy maqsadimiz, dedi mahallaga tayinlangan xotin-qizlar faoli Shoira Davletova biz bilan suhbatda. Mahallamizda jami bo'lib 4790 nafar aholi bo'lib, shundan 2711 nafarini xotin-qizlar tashkil qiladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 31 martdagi qaroriga asosan, 145 sonli qaroriga asosan mahallamizda yashovchi xotin-qizlarni xatlovdan o'tkazib, jami bo'lib 105 nafar ehtiyojmand ayol qizlarimizni ayollar daftariga kiritdik. Mana shu ayollar daftariga kirgizilgan ayol qizlarni kasb hunariga o'qitish, o'zini o'zi band qilish hamda ijarada yashovchi ayol qizlarimizga ijara to'lovlari to'lab berishda amaliy yordamlar ko'rsatdim. Jumladan, ayollar daftarining birinchi toifasida turuvchi 27 nafar ayol qizlarimizni o'zini o'zi band qilishda ko'maklashdim. Shuningdek, ayollar daftarining ikkinchi toifasida turuvchi ayol qizlarimizga 10 nafariga imtiyozli kreditlar berildi. Shuningdek, ayollar daftarining 5-chi toifasi uy-joyga muhtoj bo'lgan ayol qizlarimizning 3 nafariga 1 million 200 ming so'mdan
maddi yordam, ijara to'lovi to'lab berildi. Berilgan yordamlar o'z vaqtida yetib borilishi albatta ayollarning minnatdorchiligiga sabab bo'lmoqda. Toshkent mahallasida yashayman. Ayollar daftariga kiritilganman. Shen savetimiz Shoiraponi yordamida ko'p yordamlar berilyapti. Xabar olib turishadi tez-tez. Prezidentimizga hammasiga rahmat aytaman. Shuningdek, ushbu mahallada istiqomat qiluvchi Aliya Jarimbetovaga Vazirlar Mahkamasining 52-chi sonli qaroriga asosan avariya holatidagi uy-joy qayta qurilib berildi va yashash uchun topshirildi. Aliya Jarimbetovaning quvonchi esa cheksiz. Mening prezidentimizning o'zini kam ta'minlangan oilalarga o'shunday toza joy imoratlar joy qurib berib, ayollar daftarida kam ta'minlangan oilalarga o'shunday imkoniyatlar yaratib berib, o'shunday uy-joy qurilishini qurib berdi. O men o'z onamdan, oilamdan prezidentimizga o'z minnatdorchilik bildiraman. Xonadon egalari uchun quvonchlar qo'shaloq kelib, bu uyda to'y ham bo'ldi. Ilk dasturxonlar to'ylarga yozildi. To'y hashamlarida mahalla mas'ullari ham fuqarolarga astodil yordam berishdi. Shuningdek, mahalla ayol-qizlarining salomatligini asrash ham xotin-qizlar faolining bosh maqsadlaridan biri. Mahallaga biriktirilgan patronaj hamshira tavsiyasiga binoan, mahallada istiqomat qiluvchi sog'ligida muammosi bo'lgan va homilador ayollar nafaqadagi onaxonlar doimiy tarzda tibbiy ko'rikdan o'tkazilib kelinadi va dori-darmonlar bilan ta'minlanmoqda. Ularning tibbiy ko'rikdan o'tishi va dori-darmonlar keksa yoshli onaxonlarimizga o'z vaqtida berib borilishini patronaj hamshira bilan birga xotin-qizlar faoli ham nazorat qilib boradi.